Bo'ldi mer. Mana bu nima qilsam ishga tut deydimi? Na na deydi, bemalol qilib kelaver. Faqat tezroq qil, meni ham pullarim yo'qolganda topish kerak tezroq. Da da topamiz. Nu mayli, janob politsiyachilar, sizlar ham axtaryapsizlarmi? Ha ha, hamma yoq qarab chiqdik. Sen endi mana buni qilib chiqsang. Da da. Nu mayli, nima ham qilardik endi tezroq do'stlar. Короче, hammaga salom bolalar, men sizlar bilan Faker. Men yangi videomga xush kelibsizlar do'stlar. Kanalga obuna va laykni bosib qo'yinglar. Nima bo'lyapti desalaring do'stlar, короче, qishlog'imizda pullar yo'qolyapti. Da pullar yo'qolyapti do'stlar, shuning uchun mana bu olmozni sesa tut tut deydi ekanmish. Shunda deyapti, Umer tut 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 deydi ekanmish. Nu mana bu Jitel nima yig'layapti endi? Buni ham puli yo'qolgan. Nima yig'layapsan Jitel? Ha, buni puli yo'qolgan. Yo'q, ey, puling yo'qoldimi? Ha, juda ham ko'p pulim yo'qoldi. Faker, juda ham ko'p. Indamay tursa pulim yo'q. Ya, topamiz-da, to'g'rimi? Politsiya topamiz-a? Da da topamiz, yig'lamay bo'ldi. Da da topamiz. Bo'ldi, sen yig'lama, biz topamiz. Katta pul bo'lgandir-da, nu mayli. Janob politsiya topamiz, короче, endi hamma yoqda men ham mana bular qarab chiqishim kerak, vaqtim yo'q. Nu hozir hamma yoqda qarab chiqamiz. Давай, mana bu yerlarda ham yo'q, bu yerlarda ham nega yo'q, bu yerlardagi tekshiryapti. Uylarni ichini tekshirishim kerak-ku. Yo'q, uyimni nima uyim tekshiryapti. Mana bu nega do'stlar uyni tekshirish desa oldin 3-4 yil oldin shunaqa bitta jitel uyini tagiga olma xullas bir narsalar qo'ygan. Shuning uchun men uy tagini shunaqa nima edi xullas almaz sezuvchi nima olib kelibdi. Xullas polizlar tagida ham qilishi mumkin. Xitri jitellar bo'lsa. Nu yo'q yo'q yo'q, hech ham tutillamayapti. O'zi bu ishlaydimi nima o'zi bu? To'g'ri tushunmadim jun. Almaz sezuvchilar tut deydi ekanmish. Nu mayli. Yo'q, bu yerda mana bu kichkina uylar tarafda ham qarab ko'rishimiz kerak-da do'stlar. Yo'q, bu yerlarda ham yo'q, bu yerda ham, bu yerda ham yo'q. Nu, bu taraflarda ham yo'q, lekin mana bu sklad tarafda ham yo'q sondiqlar. Yo'q, bu yoqda hech narsa yo'q bo'ladi. Da, bu yerda o'zini nega tekshiryapman? Nu, kanalga like va obuna bosishni unutmanglar do'stlar. Nu, mayli, mana bu yo'q, bu yerlarda ham yo'q, nimcha ko'p musor bu yerda, palakat qaramaydimi uyga? Bu o'zini puli 37 ta zumrud lekin nu mayli yo'q ekan короче. Nu yo'q ekan. Mana bu yerlarda ham qarab ko'raylikchi. Hech qayerda yo'q-da короче do'stlar. Bitta qo'shnim taraf ela qoldi. U yoqda men to'g'risini aytsam u yoqda yo'q bo'lsa kerak. Nima desalaring короче bu yer. Qo'shnim ayvon qurmoqchi do'stlar. Qo'shnim ayvon qurmoqchi ekan. Bu yer nima? Bu yer tutilyaptimi? Yo'qma yo'q do'stlar, mana bu yer tutilyapti. Tut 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 deyaptimi? Yo'qma yo'q, nahotki shu shitel? Balki bu o'zini pulidir, o'zini almazlari bordir. Lekin bu kambag'al buncha almaz yo'q bo'lishi qolasalar do'stlar. Hech kim yo'q. Jitel o'zi yo'q ekan, uyda yo'q ekan do'stlar. Demak, qolasalik bo'ladi. Hozir kirkam olib kelaylik do'stlar, kirkam bormidi yoki yo'qmidi? Nu mayli, hozir qarab ko'raylikchi. Yo'q ekan kirkam, what the fuck. Nu, merdan olib kelamiz ekan. Boshqa nima ham qilardik? Yo'qma, yo'q, pechka nima qilyapman. Mana do'stlar. Xullas olib kelaylik, qaniku. Merda bormikin endi? Nu, bo'pti jita, mer hali topganim yo'q lekin shunchaki so'rab turibman. Do'stlar, mana olib keldim. Almaziydan berdi bersa ham, lekin aytmadim do'stlar nima kerak deb, nima kerakligini. Nu mayli, qaraylikchi. Do'stlar, lekin qolasalaring tut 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 deb jonga deyapti-da do'stlar. Demak, bu yerda bir narsa bor. Mana buni qaranglar do'stlar. Tut tut deyapti-da do'stlar. Nu, bu yerlar ham deyapti. Demak, tekshirib ko'rmasalik bo'lmaydi. Balki shu jitel o'g'ridir, qo'shnimda, lekin bu yaqin qo'shnim edi-da. Bu bo'lmasa kerak. Nu, mayli, qarab ko'raylikchi. Bu yerda tekshir. What the fuck, almaz? Yo'qma yo'q. Almaz? Qayerdan kelishi mumkin buncha almaz? Yo'qma yo'q. Almaz do'stlar. Yo'qma yo'q, almaz do'stlar. Nima qilsam bo'ladi? Davay qo'shnim, nahotki qo'shnim o'g'ri bo'lsa? U tekshirib ko'r, mayli do'stlar, katta xolam bo'lsa ham tekshirib ko'rishim kerak. Axir menga shu bergan shu ish almaz, devorlar almazdan. Yo'qma yo'q do'stlar, ko'ryapsizlar do'stlar nimaligini. Shuncha almaz, ay, yo'qma yo'q, demak shu jitel o'g'rimikin a? Menimcha shu jitel o'g'ri. Nu pastga tushib ko'raylik, qani. Mana bu yerlari ham gelik do'stlar, gelik pachoq qilgim kelmayapti toshlar bilan. Nima ham qilardik tekshirish. O'ta jicha qoldi ketishimga. Yo-mayo! Demak, shu jital o'g'ri. Do'stlar, bir umrlik orzuyim mana bu do'stlar, mana bu qaranglar do'stlar, bir umrlik orzuyim gelik. Yo-mayo do'stlar, shuncha qo'rasalar nahotki shu jital o'g'ri bo'lsa-ya, what the fuck. Nima ham qilardik endi? O'tirib ko'ramiz bitta orzuyim amalga oshirish uchun. Yo-mayo, Qulubek ochib kelsa bo'lmaydimi palakat jital. Yo, yo o'zi qayerda ekan endi? Nu do'stlar, mana buni qarasalaring do'stlar. Yo-mayo, o'g'ri jital demak hammani uyidagi pullarni kech payt shu olib chiqib ketayotgan ekan-da do'stlar. Nu hozir ochib ko'ramiz. What the fuck, qulf ekan do'stlar. Алмазный sandiq, yomon kuchli sandiq, алмазный hattoki bu ham. Yo-mayo, qulf ekan do'stlar. Nima qilsam bo'ladi? Qulf ekan-ku. Nu кирка da ochishga harakat qilib ko'ramiz. Давай do'stlar, кирка da ochishga. Voy, nu do'stlar, ochilmayapti-ku. What the fuck? Ochilmay. Ey Fenkar, bu yerda nima qilyapsan? Nima jital sen? Fenkar, bu yerda nima qilyapsan sen? Sen o'g'rimasan axir. Yaramas. Yo'q, men o'zim pullarim bu. O'zim pullarim. O'zing pullaring shuncha bo'lishi mumkinmi? Och mana sandiqni. Yo'q, yo'q, ochmayman. O'zim bir narsa qilib. Yo'q-mayo. Seni pullaringmi shu? Ha, ha. Jital shu yerda o'xshatolmading. Chunki meni mana bu durbinim yo'qolib qoluvdi. Naq esimda, xuddi shu mana bu yerda belgisi ham bor. Voy, nega buni o'g'irladim ha? Sen demak o'g'risan ekan-da. Fenkar, hech kimga aytma. Iltimos, hech kimga aytma. Ikkovimiz bo'lish olamiz. Iltimos, hech kimga aytma. Nima? Bo'lisha olamiz? Hech qachon men seni baribir aytaman, qoch yo'ldan. Yo'q, iltimos, Fenkar, aytma, iltimos. Yo'q, qoch deyapman, baribir seni aytaman. Sen o'g'ri, sen o'g'ri bilan baribir qoch, politsiyalar как раз shu yerda edi. Iltimos, bo'lish olamiz deyapman. Teng yarmidan ko'p senga, ko'p senga. Yo'q, qoch yo'ldan. Короче, tezroq bo'lish kerak. Давай eshikni qulflab qo'yamiz, короче. Давай qulflab, qulfladik. Давай orqasidan tosh qo'yib qo'yishimiz kerak. Chiqilmaydigan qilib. Yo'q, bu yer bo'lmaydi, yaxshiroq. Mana bu yerga, u ana bo'ldi do'stlar. Endi tezroq politsiyani chaqirib kelishim kerak. Давай politsiyani tezroq chiqib ishqilib qochib ketmasin-da teshik topib. Yo'q, politsiya, politsiya, jinoyatchini topdim men. Hali sen pullarimizni o'g'irlaganmisan, ahmoq. Yo'q, iltimos bo'ldi, kechiringlar. Faqat meni qomatmanglar. Yo'q, baribir qomatamiz sen ahmoqni. Baribir sen o'g'irlaysan. E bo'ldi, bo'ldi, janjallashmanglar, bo'ldi. Короче, men mana men o'zim ishimni qilib bo'ldim. Mana bunisi bo'ldi, rahmat. Men ketsam bo'ladimi? Yo'q, to'xtang, sizni mukofotlaymiz. Yo'qmi, yo'q. Rostmi, ber? Da, da, senga bittada moshina bersalik bugun. Uy, mana beraverasizlar, lekin mana bu ey, qilgan ishingga javob berasan endi, братишка m. Yo'q, iltimos, Fenkar, meni qutqar, qomatma. Yo'q, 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 qomatish kerak. Sen buncha eng katta ishni qilib qo'yibsan-ku. Yo'q, baribir qomatish kerak. To'g'rimi, janob politsiyachi? Da, da, qomatamiz. Butun umr endi qamoqda o'tadi, братишка. E bo'ldi, yaxshi gapiringlar, o'zi bechora zo'r o'tirib. Nu, mayli, xayr jital, shunaqa qilib qomalasan ekan-da. Shu senga aytuvdim men, xullas yomon ishlar qilma deb. Nu, hammaga xayr bolalar, shu yergacha videoni ko'rsalaring, hammaga rahmat bolalar. Kanalga obuna va laykni bosishni unutmanglar va narigi videolarimni kutinglar do'stlar. Men durbinchamni topdim, endi mazza qilaman. Короче do'stlar, men aktivim ko'tarilishi uchun layk bossalaring yaxshi bo'lardi, aktivim tushib ketgan. Keyin obuna bo'lib meni 100 ta qilib yuboringlar. Hammaga xayr bolalar, shu yergacha videoni ko'rsalaring, xayr hammaga do'stlar. Yu mazza.